To'xta. Manmi? Ha, sen. Tinchlikmi, aka? Kimsan? Nima edi? Uyda nima o'g'irlading? Qanaqa uydan? Meni uyimdan. Yugurib chiqding-ku. Qanaqa san uyingdan chiqdim? Tompomay ketganmisan? Tur yo'qol, jinnimisan? Voy, to'xta. Qo'yvor, jinni pinnimisan? Ha, jiyan. I, Qayoqda? nima edi? O'tir, olib borib qo'yaman. Xatga borasan? O'qishga. O'tir, tashlab qo'yaman. Qayoqqa tashlaysiz? O'qishga? Man sizga nima? So'lib qolgan gulmanman tashlaysiz. Tashlab qo'yaman demaydi, olib borib qo'yaman deydi. Ha, bo'pti, o'tir. Olib borib qo'yaman. Kelin qidiryotgandilar-yu. Men sizga kelin topdim. Kursdoshimiz bor, Nasib. Zo'r qiz. Chiroylimi? Chiroyli qiz. E, nasib bo'lmaydi. Bitlaq qiz u. Zo'ru? Bitlab yurasinki? Bitlab maza qilamiz. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bo'lmasa ekan, man aytdim, bo'lmaydi. Rashk bossam. Manmi? Siznimi? Hechamdi. Jinniroqmisizlar? Voy, ko'zi yetib turibdi. Hechamdi. Qo'lingni ber. Nimaga? Xullas. Ha. Go'zal. Menga turmushga chiqishga rozimisiz? Man sizga avtobusda. Rozi, rozi. Sen mani hammadanam Roziman. Mana. Seni sevishga boshim qo'ygan. Rahmat.